Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumanida 960 ga 48 joyimiz. Konteyner mahsulotidan qilib berdik. Mana shipir yopish jarayoni. Bir skatlik, bir tomonlama. Pastda stokalari 10 o'nlik bozor profildan. Konteyner profilimiz 5 ga 4 bo'lib chiqadigan 8lik profilimizdan. Rekalari ham temirdan. Samarezlar bilan qatiryapmiz mana shifrda. Kimda shunaqa xizmatlar bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Butun O'zbekiston bo'ylab xizmat ko'rsatamiz.